Marhum Prezident İslom Karimovning qizi Gulnora Karimova Rustam Inoyatovga qarshi ko'rsatma berdi. Toshkent shahar tergov izolyatorida tosh turmada ushlanayotgan Gulnora Karimova O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatovga qarshi ko'rsatma berdi. Karimova o'z ko'rsatmasida 2004-yilda O'zbekistondan 8 tonna oltinning noqonuniy tarzda olib chiqib ketilishi tafsilotlari haqida so'zlab bergan. Shunday qilib, O'zbek havo yo'llariga tegishli oltin samolyotning Qozonda hibsga olinishi Gulnora Karimova tergovchilarga 8 tonna oltinning O'zbek havo yo'llariga tegishli yuk tashuvchi samolyotiga Navoiy shahrida yuklanganligini aytgan. Gulnora Karimovaning aytishicha, oltin u yerga unga tegishli Zeramax va United International Group kompaniyalari tomonidan ishlab chiqilgan Zarafshon, Ujumsoy va boshqa oltin qazib chiqarish manbalaridan olib kelingan. Samolyot O'zbekiston havo yo'llaridan ijaraga olingan edi. Avval biz buni oltin olib chiqishini kichik-kichik hajmda amalga oshirar edik. Ammo 2004-yilda Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatov meni birdaniga 8-9 tonna olib chiqishga ko'ndirdi va oltinning Shvetsariyaning UBS bankiga muvaffaqiyatli yetib borishini shaxsan o'zi nazorat qilishga so'z berdi degan Gulnora Karimova. Ammo keyin oltin samolyot Rossiya Federatsiyasi hududiga uchib kirgach, Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatovning buyrug'iga ko'ra O'zbek maxsus xizmatlarining respublika bo'limi O'zbekiston davlat oltinini o'g'irlaganligi va noqonuniy ravishda Rossiya Federatsiyasi orqali Yevropa Ittifoqi mamlakatlariga olib chiqib ketilayotgani haqida Rossiya Federal xavfsizlik xizmatiga xabar jo'natgan. Bu xabardan O'zbek kontorasi Rossiya Federal xavfsizlik xizmatidan O'zbek havo yo'llariga tegishli samolyotni Rossiya aeroportlaridan biriga majburiy ravishda qo'ndirishni va olib chiqib ketilgan oltinni hibsga olishni so'ragan. Ammo Rossiya tomoni davlat rahbari, ya'ni Islom Karimovning tasdig'ini va ruxsatini talab qilgan. Rustam Inoyatov ish kunining juda ham bandligi sababli O'zbekiston prezidenti bilan bog'lana olmayotganligini aytgan. Shu kuni O'zbek maxsus xizmatlarining rahbari Kremldan Islom Karimov qabulxonasiga qilingan barcha qo'ng'iroqlarni bloklab qo'ygan va Moskva kontorani birinchi shaxsning tasdig'i va ruxsati borasida shoshiltira boshlagach, davlat rahbariga xabarni keyin yetkazishini aytib, Rustam Inoyatov barcha javobgarlikni o'z bo'yniga olgan va Islom Karimov o'rniga o'zi ruxsat bergan. Rossiya qiruvchi samolyotlari O'zbek havo yo'llarining oltin samolyotini Qozon shahri aeroportiga qo'nishga majbur qilishgan. Tergov boshlangach, samolyot ijarachisi Islom Karimovning katta qiziga tegishli bo'lgan Zeramax kompaniyasi ekanligi va samolyotni ko'zdan kechirish vaqtida oltinlarning rasmiy yuk sifatida ko'rsatilgan paxta tolalariga o'ralganligi aniqlangan. Rossiyaliklar oltinlarni hibsga olish to'g'risidagi iltimos Inoyatovdan kelganini darhol aytishdi. Men Rustam Inoyatovning bezbetligidan hayratda qoldim. Men otamga bu ishni qilishga meni aynan Inoyatov ko'ndirganini hamda aynan u bizni sotganini aytdim. Ammo otam negadir menga emas, balki unga ko'proq ishondi, deydi Gulnora Karimova. Gulnora Karimovaning so'zlariga ko'ra, Rustam Inoyatov o'zining sotqinligini tan olmagan va barcha aybni O'zbek havo yo'llaridan 2002-yilda ishdan bo'shatilgan va 2004-yilda Moskvaning Vnukovo aeroporti direktori lavozimida ishlayotgan O'zbekiston havo yo'llarining sobiq rahbari Arslon Ro'zmutovga to'nkagan. Islom aka, bu xabarni yetkazish uchun siz va mendan juda ham xafa bo'lgan. Arslon Ro'zmetovning ishi deb qasam ichdi Inoyatov otamning oldidagi muhokamada, degan Gulnora Karimova. Arslon Ro'zmetovich bu ish haqida hech qanday ma'lumotga ega emasdi. Ammo Inoyatov otamni go'yoki sirni rus maxsus xizmatlariga aynan Ro'zmetov ochganiga ishontira oldi, deydi ta'kidlagan Gulnora Karimova.
Arslon Rozmetov O'zbek Bosh prokuraturasi so'rovnomasiga ko'ra, unga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgani munosabat bilan 2007-yilda O'zbekistonga ekstraditsiya qilingan edi. U ozodlikdan mahrum qilinib, shaxsan Rustam Inoyatovning buyrug'i bilan 2008-yilning fevral oyida Toshkent shahridagi sonli hibsxonaga olinganlari uchun mo'ljallangan shifoxonaning davolash bo'limida o'ldirilgan. Ya'ni Arslon Ro'zmetov Toshkent shahridagi UYA 64/18 sonli hibsxonaga olingan. Bundan tashqari Gulnora Karimova o'zbek tergovchilarga Rustam Inoyatov O'zbek havo yo'llari kompaniyasini o'z qo'liga olib, o'z biznes imperiyasi tadbirkorlari hamda O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatining barcha yuqori martabali ofitserlariga havo o'zbek yo'llarini o'ziga xos yashil boshxona yo'liga aylantirganini aytgan. Hozirda Gulnora Karimova o'z jinoyatlarini tan olish bilan bir qatorda Inoyatov jinoyatlarini ham fosh qilishda davom etmoqda. Shunday qilib, so'nggi so'z o'rnida endi O'zbek maxsus xizmatlari rahbariga qarshi Milliy xavfsizlik xizmati raisining sobiq birinchi o'rinbosari Shuhrat G'ulomovning ko'rsatmalariga Islom Karimovning katta qizi bergan ko'rsatmalari ham qo'shish mumkin. Tez orada O'zbek tergovchilari Rustam Inoyatov va uning yaqinlarini jinoyatlari haqida ko'p jildli hujjatlarga ega bo'ladi deb yozadi siyosatshunos Usmon Haqnazarov. Nima bo'lgan taqdirda ham o'z imperiyasi va o'z kuchiga ega bo'lgan Rustam Inoyatov qanday huquq va qanday majburiyatlarga ega ekanligini bilmasak-da, unga qo'yilayotgan to'xmatmi, unga qo'yilayotgan aybmi, unga qo'yilayotgan nima bo'lishidan haqqatdan nazar har qanday insonning vijdon va e'tiqodiga havola. Ammo Gulnora Karimovaning qilgan yaxshiliklari, uni qilgan butun ezgu ishlari yurtimiz uchun, yosh oilalar uchun, yoshlar uchun, kelajak uchun qilgan ishlari ham tahsinga sazovordir. Rustam Inoyatovni ham vatanimiz uchun qilgan ko'p sayil harakatlari, xalqimizni qo'ruqlaganlari, yo'l chizganlari, butun O'zbekiston territoriyasida yaxshi yomonni ajratganlarini ham tasdiqlab o'tishimiz mumkin. Lekin korrupsiyaga doir ishlari, yoshirincha sirlari bugunga kelib fosh bo'layotganligi hammani hayratga solishi tabiiy.